Mazdada RoboCleanni пылесос qilish, hech qanaqa allergiya bo'lmaysiz. Oddiy пылесос ni bilasizmi, orqasidan shundoq chang chiqarib yuboradi. И nima deydi, отдельно qopchasini to'kishingiz kerak. Shundoq allergiya qo'zg'atib tashlaydi sizni ham, bolangizni ham. A RoboCleanda allergiya bo'lmaysiz. Ikkinchidan, shunaqa funksiyasi bor: детский xonaga qo'yib qo'ysangiz, o'zi changlarni tortib oladida, suvga changlarni shundoq ko'rsatib beradi. И также ароматизатор bor. Toza suvni qo'yib, ichiga капля sini tomizsangiz, xohlasangiz bodring, xohlasangiz bodring hidi, xohlasangiz shaftoli hidi uyingiz bo'ladi. И также yosh bolalilarga juda yam рекомендую. Oq gilam bo'lsa, молочный gilam bo'lsa, bolalar birinchi очередь da qo'lini suradigan joyi divan bilan gilam bo'ladi. Divan bilan gilamni shundoq to'qqizta funksiyasi bor, o'zini to'qqizta насадка si bor. Bemalol насадка sida yuvib, sizlarga yengiltak qilib beradi. Man RoboCleanni 2 yildan beri ishlataman, opam uni eski versiyasini olganlar, 5 yildan beri ishlatadilar. Так что честный отзыв. Agar kimga yoqqan bo'lsa, shu nomerlarga telefon qilasiz. Telefon qilsangiz, sizlarga kelib ko'rsatishligi tekin. Oldin рассрочка 1 yil bo'lardi, hozir рассрочка 2 yil bo'lgan, bemalol olsanglar bo'ladi.